Zamonaviy dunyoda madaniyatlar aro muloqot, ta'lim, ma'rifat va xalq diplomatiyasi. Poytaxtimizda o'tkazilgan xalqaro ilmiy-amaliy seminar ana shunday nomlandi. Unda Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida madaniyat, ta'lim va ma'rifat sohalarida hamkorlikni rivojlantirish masalalari muhokama qilinib, amaliy taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Mamlakatlar o'rtasida o'zaro ishonch va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlash, madaniy-gumanitar aloqalarni kengaytirish Shanghay hamkorlik tashkiloti faoliyatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. E'tiborlisi, O'zbekiston tomonidan bu borada ilgari surilayotgan muhim tashabbuslar tashkilot a'zolari tomonidan birdek qo'llab-quvvatlanmoqda. Davlatimiz rahbarining Samarqand va Dehli sammitlari hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 78-chi sessiyasida ilgari surilgan taklif va tavsiyalar ijrosini ta'minlash masalalari muhokamasiga bag'ishlangan xalqaro anjuman aniq rejalarni belgilab olishga zamin yaratdi. Muloqotlarga SHHTga a'zo mamlakatlardan ekspertlar, parlament a'zolari, diplomatik vakolatxonalar, fuqarolik jamiyatlari va ilmiy tadqiqot institutlari vakillari jalb qilindi. Prezidentimiz turli xil xalqaro tadbirlarda minbardan turib chiqib gapirganlarda albatta xalqaro iqtisodiy hamkorlik, bu yerda transport logistika masalalari, bu yerda iqtisodiy masala bilan bir qatorda albatta o'z e'tiborlarini madaniy gumanitar sohadagi hamkorlikka qaratadilar. Bu yerda mana biz guvohi bo'layotganimizdek, bugun davlatlarimiz o'rtasidagi madaniyatlararo hamkorlik asosiy yo'nalishlardan biriga aylanmoqda. Nima uchun? Birinchidan iqtisodiy hamkorlik qilish uchun avvalo madaniyatini chuqur bilish, o'sha davlatni tilini yaxshi bilish va shu orqali xalqqa nisbatan o'z hurmatini. Bu esa oxir-oqibat turli davlatlar o'rtasidagi o'zaro ishonchga muhim bir poydevor bo'lib hisoblanadi. Seminar ishtirokchilari Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida madaniyatlararo muloqot va o'zaro almashinuvning yangi imkoniyatlari va tendensiyalari, ko'p vektorli hamkorlik, madaniy, raqamli hamda yoshlar diplomatiyasining o'ziga xos jihatlari, turizmning madaniyatlararo hamkorlikdagi roli mavzusida fikr almashdilar. Bu xalqaro qarim-qatnash bo'lsa, yo internatsionallik, yo do'stlik, xalqaralik shu masalalarning hammasida O'zbekiston oldida kelyapti desam bo'ladi. Bu rost gapni rost deb aytish kerak-da. Bugungi mereprayatiyaga xalqaro O'zbekistonni do'stlarimiz, og'aylarimiz chaqirganiga men buyuk riza bo'lib o'tiribman. Kelib, qatnashib, o'zimizni lebizlarimizni bildiryapmiz. Bizda endi bu masala ko'tarilyapti. Shunaqa ishlarni yashash kerak. Qo'llaymiz, qo'llaymiz. Seminar qatnashchilari tomonidan mintaqada madaniyatlar aro muloqot va xalq diplomatiyasini rivojlantirish maqsadida quyidagi takliflar ilgari surildi. Shanghay ruhiga muvofiq tashkilot doirasida o'zaro hamjihatlik va anglashuvni mustahkamlash, SHHT mamlakatlari o'rtasida yaxshi qo'shnichilik va madaniy hamkorlikni kengaytirishda xalq diplomatiyasi instituti mexanizmlaridan keng foydalanish, zamonaviy texnologiyalar asosida madaniyatlar aro muloqotning raqamli platformalari, virtual ekskursion dasturlarini ishga tushirish, faol madaniy almashinuvlar bo'yicha Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo mamlakatlar Xalq diplomatiyasi institutining hamkorlikdagi 2024 yil taqvimini ishlab chiqish, muhokamalar yakuniga ko'ra ilmiy-amaliy taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi.